tushimda Farizga aylanib qolgan ekanman. Huh. O'zi hech bir o'ylab ko'rganmisiz? Tush o'zi nima? O'zi aslida nima uchun bizga uyqu kerak? Uyqu paytida miyamizda qanday jarayonlar sodir bo'ladi? Nima uchun uyquning yo'qligi ochlikdan ham xavfliroq? Tushlar nima va nima uchun biz ularni ko'ramiz? Ular qayerdan keladi? Shu kabi savollarga bugun javob bergani harakat qilamiz va tush haqida bir falsafiy ham fikrlab ko'ramiz. Va qo'shib ketmoqchimanki, mana shu yilning boshida men juda ham uzoq muddat mobaynida kam uxlaganim uchun rulda uxlab qolib avariyaga tushib qolgan edim. Shuning uchun tush nega juda ham muhim ekanligini ham mana shu videoda bilib olasizlar. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Boss. Qo'rqishning hojati yo'q. TBC omonatdan foydalanib, pulingizni inflyatsiyadan himoyalab qo'ying. TBC UZ ilovasini yuklab olish uchun video ostidagi havolani bosing. Bilasizmi? Odamlar hayotining 3dan 1 qismini uyquda o'tkazishadi va bu qanchalik ko'p ekanligini tushunib olishimiz uchun mana masalan O'zbekistonda o'rtacha hayot uzunligi 73 yil. Ana o'shani endi 3dan 1 qismini olsak 24 yilni olamiz taxminan. Tasavvur qilasizmi? 24 yil uyquda o'tkazamiz. Hozir agarda 24 yoshli tomoshabinlarimiz bor bo'lsa, obunachilarimiz bor bo'lsa, tasavvur qilinglar, qargan yilda mana shu hozir yashab qo'ygan hayotingizni uyquda o'tkazgan bo'lasizlar. Undan tashqari esa 24 yil ichida men kino ko'rish yoqtiraman, 110 mingta filmni ko'rish mumkin. Va undan tashqari agarda siz piyodasiga 5 kilometr soat bilan oyga borib kelaman desangiz, 24 yil ichida rostdan ham oyga borib, yerga qaytib kelishga ulgurasiz. Albatta, yo'l mobaynida uxlamaysiz va dam olmaysiz. Lekin uyqu aslida nafaqat bizning hayotimizni 3dan 1 qismidir. U hayotimiz uchun juda ham muhim, chunki usiz biz yashay olmaymiz. Bu tabiiyki, siz buni tushunib turasiz, lekin nega unaqaligini men bugun sizlarga aytib beraman. Xo'sh, nega uxlaymiz? Nega uyqu shunchalik muhimki, inson hayotning 3dan 1 qismini unga sarflagan tayyor va tabiiy holatda sarflaydi. Birinchi bo'lib hammaga tushunarli omildan boshlaymiz. Uyqu bizga energiya tejash uchun yordam beradi. Biz uxlaganimizda tanamiz taxminan 10% kamroq energiya sarflaydi, chunki nafas olish, yurak urishi va tana harorati pasayadi. Qadimgi paytlarda odamlar ov qilishi samarali bo'lmagan, chunki qorong'u bo'lgan va xavfli bo'lgan va shuning deb odam organizmi energiya tejashi uchun uxlashni boshlagan. Bu nazariya xolos. Ammo nazariya bo'lmagan bitta fakt bor va u miyaning tiklanishi va moslashuvchanligi bilan bog'liq. Uyqu paytida organizmning ko'plab organlari va tizimlari dam olish holatiga o'tadi yoki faoliyatini kamaytiradi. Masalan, yurak qon tomir tizimi bitta ritmda ishlashni boshlaydi. Nafas olish sekinroq va chuqurroq bo'ladi. Bu o'pkalarni dam olishiga yordam beradi. Ushbu holat organizmga energiyani tiklash va uyg'oq holatda faoliyat ko'rsatishga tayyorlanishga imkon beradi. Uyqu paytida to'qimalar, hujayralar va molekulalar faol ravishda tiklanadi va ta'mirlanadi. Bu ayniqsa jarohatlarning bitishi, mushaklarning o'sishi va ter hujayralarining yangilanishi uchun muhimdir. Masalan, agarda bu joyingizda yara bor bo'lsa,
Fibroblast degan hujayralaringiz uxlayotgan paytingizda kollagen ishlab chiqarishni boshlaydi va mana shu kollagen mana shu yarani tiklash uchun yordam beradi va tiklashni ham boshlaydi. Undan tashqari esa uyqu paytida organizmingiz sitokinlar degan molekulalarni ishlab chiqaradi. Sitokinlar bu organizmning immun tizimida muhim rol o'ynaydigan oqsil molekulalari. Ular infeksiyalarga qarshi javob beradi va kasallikdan keyin tiklanish jarayonlarida bir qator asosiy vazifalarni bajaradi. Shuning uchun ham kasal bo'lganingizda ko'proq uxlagin, ko'proq dam olgin deyishadi. Chunki uxlayotgan paytingizda mana shu sitokinlar ishlab chiqariladi-da, sizni infeksiyalardan tuzatishni, davolashni boshlaydi. Agarda uxlamasangiz, nafaqat mana shu organizmingiz tiklanmaydi, hattoki kun bo'yi olgan ma'lumotlaringiz va bilimlaringiz mustahkamlashmaydi. Chunki uxlayotganingizda mana shu narsalar kallaning ichiga oxirgacha botishni boshlaydi va uxlamaydigan odamda yomon kayfiyat va asabiylashish ko'payadi. Xuddi menga o'xshab, chunki men mana shu videomizdan oldin umuman uxlaganim yo'q va rostdan ham men uxlab berdim. Videoni boshlashimizdan oldin. Men bilan birgalikda butun jamoa ham uxlamadi 48 soat davomida. Shuning uchun agarda bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying va ushbu videoni u kimga yuborib qo'ying. Ana o'shanda foydali tegadi va bekorga uxlamagan bo'lmaymiz. Xullas, uyqu natijalariga yana qaytadigan bo'lsak, agarda odam uxlamasa, u ochlikdan ko'ra tezroq o'ladi va nega unaqaligini xossalarga tushuntirib beraman. Katta ma'lumot keladi, uni oxirgi eshitganingizdan keyin tushunasizlar hammasini. Uyqu ikki fazadan iborat: sekin uyqu va tez uyqu. Bu elektroensefalogramma degan to'lqinlarni o'qish texnologiyasi yordamida kashf etilgan. Ishlash uslubi quyidagi: miya milliardlab nerv hujayralaridan iborat va mana shu hujayralar doimiy ravishda elektr signallarni almashadi bir-biri bilan. Ushbu signallarni odam boshiga yopishtirilgan sensorlar yordamida qayd qilish mumkin. Biz fikrlashni boshlaganimizda yoki nimadirni his qilganimizda yoki masalan uxlaganimizda miyamiz elektr impulslarni hosil qilishni boshlaydi va mana shu elektroensefalogramma bu impulslarni grafiklar shaklida qayd etadi. Ushbu grafiklar miya faoliyatini turli holatlarda ko'rsatadi. Masalan, diqqatni jamlash, dam olish yoki hissiyotlarni boshdan kechirish paytida. Va masalan, sekin uyqu paytida miyamiz juda ham sekin va katta to'lqinlarni chiqaradi va apparat mana shunaqa grafiklarni chizishni boshlaydi. Bular delta to'lqinlar deb ataladi. Ushbu sekin bosqich odatda organizmning jismoniy tiklanishi bilan bog'liq. Tez uyqu holatida miya faoliyati ko'proq bo'ladi va mana shu apparatda miyaning to'lqinlari tezroq va kichikroq ko'rinishda chizilib beradi. Ushbu fazaning asosiy belgisi odamning ko'zi mamnaqasiga juda ham tez qimirlaydi va shuning uchun ushbu fazani REM, Rapid Eye Movement deb atashadi. REM uyqu paytida intensiv miya jarayonlari ro'y beradi. Masalan, axborotni qayta ishlash va tush ko'rish bilan tavsiflanadi. Ko'zlar juda tez harakat qiladi, chunki ular tushdagi ko'z harakatlarini takrorlaydi. Ya'ni mana shu REM fazasida biz tushlarni ko'rishni boshlaymiz va nega ko'rishimizni hozir tushuntirib berishni boshlayman. Birinchi bo'lib ko'zingizni yumganingizda sekin uyqu fazasi boshlanadi va taxminan 90 daqiqa davom etadi. Bu holatda miya sekin to'lqinlarni chiqaradi va uning faoliyati pastroq bo'ladi. Keyin esa tez uyqu fazasi boshlanadi va u taxminan 10 daqiqa davom etadi va aynan mana shu bosqichda biz tush ko'ramiz. Kimdir hayotda umuman hech qachon tush ko'rmaganman deyishi mumkin, lekin bu bo'lmagan gap, chunki ular shunchalik yaxshi uxlashadiki, ko'rgan tushlari esda qolmaydi. Shu payt savol berasizlar: nima biz faqat 100 daqiqa uxlamaymiz-ku? 90 daqiqa sekin uyqu bo'lsa, 10 daqiqasi tez uyqu bo'lsa, qolganchi deb so'raysizlar. Aslida hammasi sikllashgan. Siz mana shu 90 daqiqa sekin uyqudan keyin 10 daqiqa tez uyquga o'tganingizda hammasi boshdan boshlanishni boshlaydi. Ya'ni siz mana masalan 8 soat uxlasangiz, taxminan 4 ta 6 ta mana shunaqa sikllarni o'tasiz. Ya'ni mana ko'zingizni endi yopdingiz, 90 daqiqa sekin uyqu, 10 daqiqa tez uyqu va mana shu yerda tush ko'rasiz. Keyin yana sekin uyquga 90 daqiqaga tushasiz va yana tez uyquga 10 daqiqaga ko'tarilasiz. Tam ko'tarilasiz. Va shunaqasidan 4-6 marta bo'ladi va siz keyin uyg'onib, o'qishga, ishga ketasiz. Aytgancha mana agarda ahamiyat bergan bo'lsangiz, agarda 20 daqiqa ichida uxlab tursangiz, energiyaga to'lib bo'lib chiqasiz. Agarda atigi 1 soat uxlasangiz,
energiya bo'lmaydi, charchoq bilan uyg'onasiz, yana uxlagingiz keladi. Va agarda 8 soat uxlasangiz, yana energiyaga to'lib bo'lib chiqasiz. Nega unaqa? Nega 1 soat bizani charchatib qo'yadi, lekin 8 soat bizani energiyaga to'liq qilib turg'izib yuboradi. Gap shundaki, organizmimiz mana shu birinchi 20 daqiqa ichida endigina mana shu sekin uyqu fazasiga kirayotgan bo'ladi. Va agarda siz mana shu 20 daqiqaning ichida uyg'onmasangiz, organizm hali o'zini mana shu uzoq o'zini tiklash jarayonlariga bag'ishlamagan bo'ladi. Shuning uchun organizmni mana shu muhim ishdan ajratib olmagan bo'lasiz. Shunchaki hali boshlamagan bo'ladi va bemalol uyg'onaverasiz. Lekin agarda 1 soat uxlayversiz yoki 2 soat uxlayversiz, organizm o'zini tiklashni boshlab bo'lgan bo'ladi, siz uni mana shu jarayondan tortib olgan bo'lasiz. Ya'ni mana shu jarayonni bittada to'xtatib qo'ygan bo'lasiz va bu sizda mana shu energiyaning yo'qligi va charchoqni keltirib chiqaradi. Ya'ni organizm o'zini tiklash fazasiga o'tgandan keyin birdaniga uyg'onish fazasiga o'tolmaydi, charchab, energiyasiz uyg'ongan bo'lasiz. Lekin 8 soat ichida organizm o'zini bir necha marta tiklab, uyquni ko'rib, yana bir marta tiklab, uyquni ko'rib, mana shu sikllardan o'tib bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun siz o'zingizni yetarli darajada ta'mirlab bo'lgan bo'lasiz va uyg'onganingizda hammasi joyida bo'ladi. Endi tush mavzusiga qaytadigan bo'lsak, mana shu tez uyqu bosqichida, ya'ni 10 daqiqalik bosqichda odamni uyg'otib yuborsangiz, u tushini batafsil eslab berishi mumkin. Biz sekin uyqu fazasida ham tush ko'ramiz. Faqat ular zerkarli va yorqin emas. Shuning uchun ularni biz eslab qolmaymiz. Demak, o'zimni shaxsiy taxminim shuki, biz uyg'onganimizda tushimizni eslamasak, demak biz sekin uyqu fazasida uyg'onganmiz. Ya'ni sekin uyqu bo'layotgan siklda uyg'onamiz. Agarda uyg'onganimizda tushimizni eslab qolgan bo'lsak, demak organizmimiz mana shu sikl paytida tez uyqu bo'layotgan paytda uyg'onib ketgan. Bu shaxsiy taxminim. Uyqu jarayoni bilan bog'liq narsalarni tushunib oldik. Ya'ni uning vazifasi tanani va miyani tiklashdir va tartibga solishdir. Lekin nega biz mana shu tushlarni ko'ramiz? Xo'p, eng qiziqarli savol. Nega ona tabiat mana shu tushlarni boshimizga sop qo'ygan? Qattan ko'ramiz ularni. Nega organizmimiz shu narsalarni chiqarib beradi bizga? Hozir shunga javob beramiz. Tushlar har doim turli madaniyatlar va davrlarda qiziqish, tadqiqotlar va talqinlar obyekti bo'lib kelgan. Qadimgi Misrda tushlar diniy va madaniy hayotda katta rol o'ynagan. Misrliklar tushlarni xudolarning vahiylari deb bilishgan. Masalan, milloddan avvalgi 1550-chi va 1070-chi yillarda yangi qirollik davriga oid matnlarda tushlarni talqin qilish amaliyoti eslatib o'tiladi. Bu yerda ruhoniylar va astrologlar, firavnlar va boshqa odamlarga tushlar orqali xudolarning xabarlarini tushunishiga yordam berishgan. Shuningdek, tushlar kelajakni bashorat qilishi mumkin deb hisoblanar edi. Qadimgi Yunon va Rim madaniyatlarida ham tushlar muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Olimlar va faylasuflar, masalan, Aristotel yoki Gippokrat, tushlarning kelib chiqishini ratsional tushuntirishga harakat qilishgan. Qadimgi Yunonistonda odamlar xudolardan tush ko'rish orqali vahiylarni olish uchun borishlari mumkin bo'lgan uyqu ibodatxonalari mavjud edi. Zamonaviy dunyoda tushlarga bo'lgan qiziqish saqlanib qolmoqda. Psixologlar, psixoanalitiklar va zamonaviy tush tadqiqotchilari ularning kelib chiqishi va ahamiyati haqida turli nazariyalarni taklif qilishadi. Ba'zilar tushlarni biologik jarayonlarning natijasi va bizning ongsiz fikrlarimizning aks etishi deb hisoblashadi. Boshqalar ularda chuqur ramziy ma'nolar va bashoratlar izlaydi. Lekin ilm-fan tushlar nega kerak ekanligini haligacha ham aniq bilmaydi va bizga aytib bera olmaydi. Va tushlar o'zi har xil tushlar bir nechta umumiy xususiyatlarga ega. Birinchidan, biz ularni ko'pincha eslay olmaymiz yoki eslasak ham, ular mantiqsiz tuyulishi mumkin. Biroq, tushlar ko'pincha kuchli hissiy tajribalar bilan birga keladi va juda ham muhim tuyuladi. Uyg'onganimizdan so'ngisi, biz tushni eslab qolishga yoki yozib olishga intilamiz va uning katta ma'noga ega ekanligiga ishonishni boshlaymiz. Ammo vaqt o'tishi bilan mana shu tushning ahamiyati kamayib borishi mumkin va zamonaviy ilm-fan holat nega mana shunaqa ekanligini tushuntirib bergani harakat qiladi. Va mana hozirdan boshlab biz ilmiy taraflama tushlarni nega ko'rishimizni tushuntirib bergani harakat qilamiz. Tez uyqu fazasida, ya'ni REM uyqu paytida miyaning mantiqiy qismi o'chadi. Uni yana prefrontal korteks deb atasak bo'ladi. A hissiyotlar uchun mas'ul bo'lgan hudud gippokamp
u qaytangi, hattoki uyg'oq holatidagidan ko'ra ko'proq faollashadi. Bu tushlarimizning mantiqsizligi, lekin kuchli hissiyotlar bilan bog'liq bo'lishini tushuntiradi. Ya'ni soddaroq qilib tushuntirsak, miyamizdagi mana shu prefrontal korteks hamma bo'layotgan narsani mantiqqa bog'laydi, hamma narsaga mantiq beradi va fikrlashni to'g'rilaydi. Lekin uyqu paytida u o'chadi va shu payt emotsiyalarga va hissiyotlarga javob beradigan gippokamp faollashadi, kuchayib ketadi va shu deb uxlayotgan paytimizda mantiq bo'lmaydi, ammo hissiyotlar ko'payib ketadi. Natijada har xil mantiqqa ega bo'lmagan, lekin juda ham kuchli hissiyotlarni olib keladigan tushlarni ko'rishni boshlaymiz. Va bir narsani eslab qolinglar. Agarda siz tush ko'rayotganingizda mantiq o'chirilgan bo'lsa, ammo hissiyotlar baland bo'lsa, siz bo'layotgan hodisalarni haqiqatdek qabul qilishni boshlaysizlar. Va shuning uchun ham ko'plar tush ko'rayotgan paytida haqiqatdan ham tush ko'rayotganini bilishmaydi. Uyqu paytida yana bir fiziologik ta'sir borki, u noradrenalin gormoni darajasining pasayishi bilan bog'liq bo'ladi. Ushbu noradrenalin degan gormon urush yoki qochish deb nomlangan reaksiyaga javob beradi. Ya'ni tasavvur qiling, siz mashinani haydab ketyapsiz va sizni bitta boshqa mashina kesib ketdi-da to'xtadi. Ichidan bitta katta maxluq chiqib kelyapti. Endigina jahlingiz chiqib turgan paytda mana shu maxluqni ko'rasiz-da hal qilishingiz kerak. Yoki urushaman, yoki qochib ketaman. Va noradrenalin gormoni aynan mana shu reaksiyangizga javob beradi. Xullas, uyqu paytida mana shu reaksiya bizga kerak emas. Ammo noradrenalin darajasining pasayishi xotiralarni shakllantirish va mustahkamlash qobiliyatiga ham ta'sir qiladi. Va aynan mana shu sababli biz tushlarni tezda unutamiz yoki umuman eslab qolmaymiz. Ya'ni xulosa qilamiz, noradrenalin urush yoki qochish degan reaksiyaga javob beradi va mana shu reaksiya bizga uyqu paytida kerak emas, chunki uyqu paytida asosan uncha ko'p qimillamaymiz, lekin shu bilan birgalikda xotiraga ham ta'sir qiladi, salbiy ta'sir qiladi. Ya'ni eslab qolish qobiliyatimiz yo'qoladi va shu deb biz tushlarni eslab qolmaymiz. Boshqa muhim gormon esa bu serotonin va u tushlarni muhim voqealar sifatida qabul qilishda muhim rol o'ynaydi. Va tushunib bo'lganingizdek, uyqu paytida mana shu serotonin gormoni ancha ajralishni boshlaydi. Va mana shu serotonin gormoni baxt gormoni deb hisoblanadi. Va biz uxlayotgan paytimizda mantiq o'chirilgan, ammo serotonin oshib ketadi, ya'ni hissiyotlar baxt oshib ketishi mumkin-da va ba'zi bir paytlarda odamlar u tush ko'rsa, "Vo, juda ham muhim tush ko'rdim. Hayotimda qanaqadir rol o'ynaydigan tush ko'rdim" deb o'ylashadi. Aslida ular mantiqsiz, ammo juda ham katta hissiyotlarga ega tush ko'rgani uchun ular mana shu tushni muhim deb o'ylashadi va bu shunchaki kimyoviy jarayon. Ammo savol, agarda tushlar hayotimizda hech qanday muhim rol o'ynamaydigan bo'lsa, nega biz ularni ko'ramiz? Evolyutsiya nuqtai nazaridan inson yoki boshqa tirik mavjudotlarning har qanday xususiyati odatda omon qolish va ko'payishga yordam beradi. Bu savolga aniq javob hali topilmagan bo'lsa-da, bir nechta taxminlar baribir mavjud. Ba'zi olimlar tushlar miyaning ma'lumotlarni qayta ishlashiga va qaysi xotiralarni uzoq muddatli xotirada saqlash kerakligini aniqlashiga yordam beradi deb hisoblashadi. Boshqa olimlar esa tushlar tez uyqu fazasida neyronlarning xaotik faollashuvi natijasi deb taxmin qilishadi. Uchinchi nazariya esa shuni ko'rsatadiki, tushlar miyaning kelajakdagi voqealarga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishi uchun simulyatsiya qilishga yordam beradi. Xuddi simulyator yoki matritsa mashg'ulotlari kabi. Lekin nima bo'lsa ham, tarixda tushlar odamlarni muhim qandaydir qarorlarga yoki ilhomlarga olib kelgan. Masalan, James Watson uxlayotgan paytda spiralli zinapoyani ko'rgan va bu uni DNK tuzilishini kashf qilishga ilhomlantirgan. Yoki masalan, tikuv mashinasini yaratgan kishi ignaning teshigini qanday joylashtirishni bilmay qiynalgan. Shunda u bir kuni o'zini tushida u asrga tushib qolib, yovvoyi odamlar bilan o'ralganini ko'rib qolgan. Ular mana shu odamning atrofida nayzalar bilan raqs tushayotgan edi va u bu nayzalarning uchi ostida teshik borligini ko'rib qolgan. Uyg'ongach, u ignaning teshigini boshqa joyga ko'chirdi va muammo hal bo'ldi. Va albatta, boshqa bitta juda ham mashhur misol Mendeleyevga uning tushida elementlar jadvali ko'ringan. Yoki masalan, Salvador Dali kabi san'atkorlar o'z asarlarini yaratish uchun
mana shu yarim uyqu holatga tushib qolishar edi. Nega desangiz, chunki o'sha payt mantiq o'chadi-ku, lekin emotsiyalar oshib ketadi. Va demak, emotsiyalarga to'la qanaqadir mantiqsiz narsalarni ko'rishni boshlaysiz-ku, ular mana shu narsani poylab turishar edi. Va yarim uyqoq paytda bo'lganda mana shu mantiqsiz, lekin hissiyotlarni ko'paytiradigan narsalarni ko'rishganda, ularni eslab qolgani harakat qilib, darrov o'z san'atini yaratishni boshlashar edi. Xullas, nega bunaqa bo'lgan? Bularning barchasi shunday tushuntiriladi. Biz uyg'oq va hushyor bo'lganimizda miyamiz doimiy ravishda xavflarga javob berishga tayyor holatda bo'ladi. Bu esa qadim zamonlarda bizni yirtqich hayvonlardan saqlash uchun zarur bo'lgan. Ammo uyqu paytida bu holat o'zgaradi. Nor adrenalin gormoni, ya'ni bizni hushyor turishga majbur qiluvchi gormon o'chadi va miyaning mantiqiy qismi ham, ya'ni prefrontal korteks, u ham faoliyatini to'xtatadi. Natijada tushlarda obrazlar va g'oyalar hech qanday cheklovlarsiz va qoidalarsiz aralashib ketadi. Bu ba'zan ilhom va kutilmagan g'oyalarga olib kelishi mumkin. Va mana shu tushlarni ko'rayotgan paytimizda tanamiz falaj bo'ladi, ya'ni uni qimirlata olmaymiz. Bu nega shunaqa bilasizmi? Bu mexanizm evolyutsiya jarayonida biz tushda ko'rayotgan narsalarimizga mushaklarimiz bilan javob bermasligimiz uchun rivojlangan. Ya'ni masalan, mana qadimgi davrlarda odamlar yovvoyi hayvonlar bilan urushgan-ku, tushida ular mana shu hayvonlar bilan urushayotganini ko'rgan paytda xulab yotgan paytda mamnaqa birdaniga qimirlab ketmasligi uchun mana shu mexanizm paydo bo'lgan. Tushishni ko'rasiz, hayvonlar bilan tushingizda urushasiz, lekin tanangiz qimirlashi kerak emas. Miyada bu falajlik funksiyasini nazorat qiluvchi maxsus joy mavjud bo'lib, u Varoliyev ko'prigi deb ataladi. Varoliyev ko'prigi o'zi bosh miyaning bir qismi. U miyacha va uzunchoq miya o'rtasida joylashgan bo'lib, nafas olish, yurak faoliyati, ovqat hazm qilish va harakatlarni muvofiqlashtirish kabi asosiy funksiyalarni tartibga solishda muhim rol o'ynaydi. Va shuningdek, mana shu Varoliyev ko'prigi orqa miya bilan miyaning boshqa qismlarini orasida o'zaro signallarni o'tish uchun javob beradi va shu bilan birgalikda hayot uchun juda ham zarur bo'lgan ko'plab avtomatik funksiyalarga javob beradi. Va ba'zi odamlar borki, ularda mana shu falajlik funksiyasining buzilishi kuzatiladi. Shu tufayli ular lunatizmga duch kelishadi, ya'ni lunatik bo'lib qolishadi. Hayvonlarda, masalan, itlarda ushbu holat kuzatiladi. Ko'rgan bo'lsangiz kerak, ular uxlayotgan paytda xuddi yugurayotgandek oyoqlarini qimirlatishni boshlaydi. Kim biladi, balki katta suyakni qulab yurgandir har biri. Va biz hozir mana shu lunatizm va falajlikka qaytib kelamiz, lekin undan oldin bitta informatsiyani berib olaman yana. Ko'pchiligingiz tushni boshqarish haqida eshitgandirsiz, hattoki o'zim ham bir paytli shu narsani qilib ko'rgan harakat qilganman. Oddiy uyqu paytida miya tush ko'rayotganini tushunmaydi, hattoki g'alati voqealar sodir bo'lsa ham. Masalan, uxlayotgan paytingizda oynaga qarasangizda farizni ko'rsangiz, ya'ni siz farizga aylanib qolsangiz, siz buni haqiqatda qabul qilasiz. Ongli tush paytida esa inson o'z tushida ekanligini anglab turadi va uni boshqarish qobiliyatiga ega bo'ladi. Bu holatda siz xohlagan narsani qilishingiz mumkin. Uchasiz, sevimli qahramonlar bilan muloqot qilasiz yoki fantastik olamlarni o'rganasiz. Ko'pchilik bu texnikani o'rganishni istaydi, chunki tushlarni boshqarish imkoniyati rostdan ham mavjud. O'zimda ham shunaqa narsalar o'xshab qolardi. Esimda bor, kichkinaligimda juda ham ko'p tushlarda uchib yurardim, lekin qanaqa holatda? Men ko'rinmaydigan zinani tasavvur qilardim-da, u bo'yicha chiqardim. Natijada oyoqlarimni mana shunaqa zinaga qo'ygandek harakat qilganimda tepaga chiqib ketishni boshlardim, ko'tarilib ketardim. Va tushib ketish qo'rqinchli bo'lsa ham, men tushda ekanligimni men tushunardim va o'lib ketmasligimni bilardim. Lekin ongli tushlarni o'rganish oson emas. Asosiy narsa tushda ekanligingizni anglash. Buning uchun bir nechta texnikalar mavjud. Birinchi bo'lib, tush ko'rayotganingizda siz haqiqatni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni birdaniga uxlayman shekilli degan fikr kelib qolsa, haqiqatni tekshirib ko'ring. Masalan, tush ko'rayotganingizda u bu matnni olingda o'qib ko'ring. Ozgina chalg'ing, keyin yana bir marta o'qib ko'ring. Agarda siz haqiqiy hayotda bo'lsangiz, matn o'zgarmaydi. Lekin tush ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu matn o'zgarib qolgan bo'ladi. Shu bilan birgalikda soatni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy hayotda soat joyida bo'ladi, lekin tushda ushbu soat singan bo'ladi yoki yurmaydi, yoki noto'g'ri yurgan bo'ladi. Va eng mashhur misol Inception kinosida bor. U yerda Leonardo Di Kaprio ko'rgan bo'lsangiz, anaqa narsani aylantirib turadi. Aylantiradigan narsa bor-ku, nomi esimda yo'q, o'yinchoq. Ana shu narsa to'xtamasdan aylanib vursa, demak tush ko'ryapsiz. Agarda aylanish to'xtab qolsa, demak
Bu haqiqat, ya'ni haqiqiy hayot. Undan tashqari yana bitta usul bor. Siz uxlashingizdan oldin "Men hozir tushimni boshqaraman" deb niyat qilib, nastroy bilan uxlab qolishingiz kerak. Lekin siz mana shu holatga kira olsangiz ham, ya'ni ongli tushga kira olsangiz ham, ushbu holatni ushlab turish baribir qiyin bo'ladi. Xullas, ongli tushlar haqiqatda mavjud bo'lib, mistika bilan bog'liq emas. Bu inson tush ko'rayotganini anglaydigan va tushini boshqarishi mumkin bo'lgan maxsus holatdir. Ushbu holat tez uyqu fazasida sodir bo'ladi, ammo uning paydo bo'lish sabablari hali ham olimlar tomonidan to'liq tushunilmagan. Va tan olish kerak, ongli tushlar juda ham qiziqarli va ishdan yoki o'qishdan kelib darrov kreska o'tirmasdan uxlashga arziydi. Lekin agar umuman uxlamasak yoki uxlashni qanday qilib uxlashni unutib qo'ysak, nima bo'ladi? Yo'q, nafaqat bunday holat. Bunisi hali holva. 1965-yilda amerikalik talaba Randy Gardner eksperiment o'tkazib ko'rdi va 11 kun davomida uxlamadi. Uyqusizlikning 2-chi kuni u diqqatni jamlashda qiynalishni boshladi. 3-chi kuni u ko'zni bog'lagandan so'ng narsalarni tepib ko'rsa, u ularni aniqlay olmadi. 4-chi kuni u juda asabiylashishni boshladi. Keyin esa gallyutsinatsiyalar paydo bo'ldi. Xullas 11 kun o'tdi, u juda ham qiynaldi, lekin eksperiment tugagandan keyin mana shu Randy Gardner o'zini sog'lig'ini, ya'ni o'ziga yetkazgan zararini butunlay tiklab oldi. Lekin ushbu holatdan ko'ra ancha baxtsizroq holatlar mavjud dunyoda. Shunaqa insonlar borki, ular eksperiment qilishmaydi. Ular shunchaki uyqusizlikdan azob chekishadi. Ya'ni ular fojiali irsiy uyqusizlikdan aziyat chekishadi. Bu kam uchraydigan genetik kasallik bo'lib, har doim o'limga olib keladi. Bu kasallik odatda 30-60 yoshda namoyon bo'ladi va 7 dan 36 oygacha davom etadi. Kasallik 4 bosqichda o'tadi. 1-chi bosqich: uxlashda qiyinchiliklar va vahima. 2-chi bosqich: gallyutsinatsiyalar va kuchaygan vahima. 3-chi bosqich: to'liq uxlashning imkoni yo'qligi va keskin vazn yo'qotish. 4-chi bosqich esa nutq va yurish qobiliyatini yo'qotish hamda haqiqatdan to'liq uzilish. Ushbu kasallikning oxirgi bosqichida odam endi uxlab qolay deydi, lekin axiri uxlay olmaydi va o'lib ketadi. Dunyoda atigi 42 ta oila rasmiy hisobot bo'yicha mana shu kasallikka chalingan va avlodma-avlod mana shu kasallik o'tadi ularda. Va aytgancha, mana shu oxirgi bosqichda hech qanday dorilar ham yordam bermaydi va odam baribir uxlay olmaydi. Va undan tashqari endi mana tasavvur qilinglar. Uyqu odamni organizmini tiklanishiga bog'liq. Ya'ni uyqu paytida odam o'zini tiklashni boshlaydi. Endi tasavvur qilinglar. Odam agarda umuman uxlamasa, organizm o'zini tiklamaydi va demak o'limga chalinib ketadi. Endi haligi lunatizmga qaytib kelamiz, ya'ni odam uyqu paytida bu harakatlarni qilishiga. Lunatizm ro'y bergan paytda odam uyqu paytida yurishlari, gaplashishlari yoki hattoki ovqat tayyorlashlari mumkin. Lunatizm yoki somnambulizm bu uyquning chuqur bosqichi, ya'ni sekin to'lqinli uyqu paytida sodir bo'ladigan narsa. Bu vaqtda miyaning ong va qaror qabul qilish uchun mas'ul bo'lgan prefrontal korteksi uxlagan bo'ladi. Agar odamni bu fazada uyg'otsangiz, u hali ham uyqusirab turadi, lekin yana uxlab qolishi yoki qaytanga to'liq uyg'onishi ham mumkin. Xullas, prefrontal korteks faol bo'lmaganligi sababli odam mantiqiy fikrlay olmaydi yoki o'z harakatlarini nazorat qila olmaydi. Biroq miyaning boshqa qismlari ishlaydi va lunatikka oddiy vazifalarni, masalan, yurish yoki ovqatlanish kabi harakatlarni bajarishga imkon beradi. Kamdan-kam hollarda ular murakkabroq narsalarni, masalan, ovqat tayyorlash yoki hattoki mashina haydashni ham amalga oshirishi mumkin va tarixda shunaqasi bo'lgan. Lunatiklarning fiziologik ehtiyojlari, masalan, ovqatlanish yoki jinsiy istaklar ularni boshqarishi mumkin. Ba'zan miya urush yoki qochish holatiga o'tadi va odam qichqirishi, yig'lashi yoki yotog'idan sakrab chiqishi mumkin. Bu epizodlar tung dahshatlari deb ataladi va mana shu holat ko'proq bolalarda uchraydi. Bu ehtimol ularning miyasi hali uyqu va uyg'onish o'rtasidagi o'tishlar to'liq boshqara olmagani sabablidir. Lunatizmning aniq mexanizmi ham hali noma'lum odamzodga. Bundan tashqari yana bir holat borki va katta ehtimol bilan men o'ylaymanki, siz buni boshingizdan kechirgansiz. Masalan, u holatda siz uyg'onasiz
olasiz va hech qanday harakat qila olmaysiz. Qarshingizda esa qo'rqinchli maxluq turgan bo'ladi. Bu holat uyqu falaji deb ataladi va har bir odam hayotida kamida bir marta bu holatni boshdan kechiradi. Ba'zilar esa doim mana shu holatga tushib qolishi mumkin. Masalan, afsuski xotinim ko'pincha mana shu holatga tushib qoladi va shuning uchun uxlayotganda men yonida bo'lishim kerak. Chunki u birdaniga mana shu holatga tushib qolsa, men darrov borib uni uyg'otib yuborishim kerak. Ba'zi odamlar esa hattoki baqira olmaydi ham. Va nega shunaqa bo'ladi desangiz, chunki bu vaqtda miya faol bo'ladi, lekin mushaklar falajlangan bo'ladi. Ba'zan odam uyg'onadi, lekin mushaklar hali ham falajlangan bo'ladi. Bu esa harakat qila olmaslikni his qilishga olib keladi. Bunday falajlik bir necha soniyadan bir necha daqiqagacha davom etishi mumkin va ko'pincha bu vaqtda biz qo'rquvni boshdan kechiramiz. Bu hislar shu qadar real bo'lishi mumkinki, ba'zilar buni arvohlar yoki begona odamlar bilan uchrashuv deb qabul qilishadi. Xullas shunaqa gaplar. Agarda xulosa qiladigan bo'lsak, demak biz uxlayotgan paytimizda mantiqqa javob beradigan miya qismimizni uxlaydi, lekin hissiyotlarga javob beradigan qismimizni faollashib ketadi va shu deb hamma tushimizda ko'rayotgan narsalarimizni juda ham haqiqiyday tuyuladi. Chunki mantiq yo'q, lekin hissiyot ko'p. Undan tashqari bizning tushlarimizning sababi, masalan, kun bo'yi biz kechirgan har xil holatlar, ma'lumotlar qayta ishlashni boshlaydi, lekin yanada mantiq bo'lmagani uchun biz qanaqadir tushunarsiz, g'alati narsalarni jamlamasini ko'rishni boshlaymiz. Yoki mana shunday nazariyalar borki, ular bo'yicha biz tushlarimiz yordamida qandaydir sinovlarga tayyorlanamiz. Tanamiz bilan harakat qilmasligimiz uchun urish yoki qochish reaksiyasi o'chirilgan bo'ladi va eng asosiysi uxlayotganimizda bizni tanamiz tiklanadi, miyamiz tiklanadi, serotonin ajraladi va agarda biz uxlamasak, tanamiz tiklanmaydi va bir kuni o'lib ketamiz. Lekin bu hammasi ilmiy ta'rif edi. Agarda falsafiy tomonlama fikrlaylik, falsafiy tomonlama video qilinglar desangiz, izohlarda yozib ketinglar. Mana masalan bitta xitoylik odam bo'lganki, qadimgi davrlarda u tush ko'rayotganda kapalak bo'lgan ekan va uyg'ongan paytida o'ylanib qopti. Men tush ko'rganimda kapalak edimmi yoki men hozir kapalakmanki va tush ko'ryapman va men hozir tushimda odammanmi deb o'ylanib qolgan. Esingizdami, Boxer TV bilan birgalikda bir payt Techno Boxer serialini olgan edik. Mana shu serialni butunlay tushuntirib beradigan bitta to'liq qisqa metrajli kino oldik. Uni Boxer TV kanalida ko'rishingiz mumkin. Mana bu esa teaser. Bizi qo'shnimizni tushiga kirib, remont to'xtatish kerak ekanligi haqidagi g'oyani miyasiga kiritamiz. Ey, ana kinodagi texnologiya bor bizda. Ana narsa. Men haqiqatni tushdan ajratib, bugun shu ishlarni qilib oling, xo'pmi? Buyog'idomchilik, to'g'ri tushunasiz, xo'shmi? Kinoga havolani videoni ostida qoldirib ketganmiz. Xullas, mana shu kabi falsafiy nazariyalar haqida video qilishimizni xohlasangiz, izohlarda yozib ketinglar. Siz esa Texnoplov kanal dedingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Men bilan birgalikda butun jamoa ham uxlamadi 48 soat davomida. 5 minutes later. Мир, Диор, Миша, посмотри, говорят, камера неправильно стоит. Мирахат так говорит. Давай. Когда я сплю, короче, прилетает вот это, прилетает. Ну, не получается. И смотришь на психолога, типа. Сіз эсі Техноплов канал дейдіңіз. Кейінгі видеоларды көрішкінші, хайр. Бэкстэдж! Ен очырып қалды, очырып қалмады. Давай, блядь! Идется камера! Иди, сражаешься, выкидываешь. Yoki masalan ba'zi nazariyalar borki, biz tush ko'rayotganimizda qandaydir ispitaniya nima bo'lardi? Sinov. Yoki mana shunday nazarlar. Во, бежит.
5 minutes later. Все, хорошо, снято. Все хорошо снято, блядь.